yo'l qoidasi umr foydasi. Yo'llarda hamisha haydovchi va yo'lovchilardan hushyorlik talab etiladi. Ammo ayrimlarning xatosi tufayli ko'plab qoida buzarliklar sodir etilmoqda. Samarqand viloyati ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi xodimlari tomonidan reyd tadbirlarida ana shunday holatlar aniqlandi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan bir nechta Jiguli rusumli transport vositalari guruh-guruh bo'lib harakatlanib, o'zi va boshqalar hayotiga xavf tug'dirib, avtomashinani boshqargan holatda aks etgan videolavha ko'pchilik diqqat e'tiborini tortdi. Sababi ular avtomashinani o'ta qaltis boshqargan, hatto maktab oldida ham. Ushbu holat sentyabr oyida Urgut tumanining ichki yo'lida sodir etilgan. Barcha transport vositalari haydovchilari Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi xodimlari tomonidan topildi va ularga tegishli bayonnomalar tuzildi. Urgut tumani Chorchinor mahallasida ayrim yoshlarimiz tomonidan to'y marosimida, ya'ni zaks marosimida o'ziga tegishli bo'lgan mashinalar, avtomashinalari bilan birgalikda guruh bo'lib harakatda ishtirok etib, o'zi va o'zganing hayotiga xavf tug'diradigan qo'pol qoidabuzarliklar sodir etib, avariya holatini sodir etib, transport vositasini boshqargan. Ushbu holat bo'yicha ushbu transport vositalarini boshqargan haydovchilar hammasini chaqirtirib, sodir etgan qoidabuzarligi bo'yicha ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Shuningdek, Captiva avtomashinasidan qiz bola boshini chiqarib, ommani o'ziga jalb qilgan holat haqida videolavha tarqaldi. Voqea 1-noyabr kuni Jonboy tumanida sodir bo'lgan. Yo'lovchiga transport vositasidan boshini chiqarishga ruxsat bergan Captiva haydovchisiga nisbatan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ma'muriy chora ko'rildi. 2021 yil 1-noyabr kuni juram to'y edi. Biz mashinada bilmasdan lyukidan chiqib, kallasini chiqardi, men bilmadim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Boshqa shofirlarga ham tavsiya qilaman bunday ish qilmasligini. Uzr so'rayman. Yo'llarda qoidalarni buzmaylik. Transport vositasi ko'paygani sayin shundoq ham harakatlanish qiyin kechmoqda. Qoidalarni buzmasdan harakatlanishga odatlaning.